Vay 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 vay. Namunca ağır bu telefon. Xiaomi 12 Pro telefonumuz. Hop. Qora rangi 12256. Salom hammaga, bu Texnojoy kanali. Ha. O qaragan. Hozir chiqqanim qanaqa chiqdi? Yaxshi chiqdi. Xiaomi 12 Pro telefonimiz. Flagmanski telefon. Qora rangi qo'limizda 12256. Telefonimizni unboxing qilishdan boshlaymiz. Xo'p. Telefonimizni ochamiz. Telefonimizni ham salafanini ham ochdi. Bu narsasi salafanni o'zi bizga keragi yo'q. Mana telefonimizni ochishni ham boshlayapmiz. Xo'p, bu korobkasidan nima chiqadi deb o'ylaysizlar? Bilsanglar kerak, har doimgidek chexol chiqadi. Xiaomi kompaniyasidan. Menga shu tarafi juda ham yoqadi. Nega desanglar, alohida chexol sotib olmaysizlar telefoningizni, original chexol chiqadi, prozrachniy. Buni taqib keyinroq ko'rsataman, hozirchalik. Chetroq olib qo'yib turamiz. I skripkasi, ni qolgan hech narsasi yo'q. Telefonimizni o'zi. Telefonimizni ochamiz. Bu nima qo'yishgan buni? Super kelgan yopishtirishgan buni. Xiaomi 12 Pro telefonimiz. Juda ham orqa materiali juda ham yumshoq, juda ham yoqdi to'g'risini aytsam. Narsasini naklikasini olib tashlaymiz. Buni ham bizga hozirchalik umuman keragi yo'q. Bu naklikasida xuddi mana kabi orqasida mana korobkasining yonida imeykasi aloqa qilingan. Bu telefonni imeykasi bir-biriga savmestni bir-biriga to'g'ri kelish hisoblanadi. U telefonni ichiga ham qo'yib qo'yilgan imeykasi. O'zingizlar tekshirib olsangiz bo'ladi. Orqasini qaranglar buni. To'g'risini aytsam, boshqacha ashushini beryapti o'zimga. Juda ham yumshoq material. Kamerasi sal oldinga qarab chiqqan ekan, lekin chexol taqsa bunaqa bilinmasa yopib borsa kerak, lekin juda materiali juda yumshoq. Nima desa bo'ladi, sirpanchu ham emas, bez chexol ishlatsanglar ham bo'ladi telefonni. Material qanaqadir ham yumshoq material, odamga qo'liga juda ham yoqyapti materiali. I yoqadigan tarafi meni kompaniyasidan ustiga salafan qo'yib qo'yishadi. Har doimgidek bilsanglar, plyonkasi bo'ladi. Buning alohida laminatsiya yokida shisha stiklolar qo'yib o'tirishiga shart emas. I ekrani sal qayrilgan ekan, edge ekran. I ichidan hozir yana nima chiqadi? 100B kabel. 100B kabelida bu yog'i Type-C, bu yog'i 100B har doimgidek. Yana bitta narsasini aytaman, o'rtoqlar. Galovka вообще juda ham og'ir. Necha vat deb o'ylaysizlar? 120 vat o'rtoqlar. 120 vat. Bu zaryadka bo'yicha alohida to'xtalib ketamiz. Bu narsani o'zingizlarda ham ko'zingizlarni oldingizda sinab ko'ramiz. Bu 120 vatda juda ham og'ir. Hozir o'ylayotgandirsizlar, kimlardir ularda 33 vatt, kimlardir ularda 25 vatt, kimlardir ularda 65 vatt zaryadka ham qanchadir vaqtda 50 minutda to'ladi deb o'ylab, xayolga kelyapti, to'ladi deb o'ylayapsizlar. Lekin bu 120 vatt nima desa bo'ladi?
qancha vaqtda to'lishini astoydil sizlarga ko'rsatamiz, alohida to'xtalamiz bu masala bo'yicha. Buni chetroq olib qo'yib turamiz. Qolgan hech narsasi yo'q. Bu narsasi ham bizga kerak yo'q, bunisi ham kerak yo'q. Buni chetroq olib qo'yib turamiz. O'rtoqla telefonimizni yoqdi. Nastroykalarni qabuldi u. Telefonni menyusida chapga o'nga qo'yotgan deb juda ham qulay ishlayapti. Xo'p, buni ekraniga keladigan bo'lsak o'rtoqlar, AMOLED ekran, display, Always on funksiyasi bor. Telefonni blokovkaga qo'yib qo'yganingizda qanaqadir rasmingiz yo'kida, qanaqadir soatda yoki qanaqadir kalendarda turadi. Always on funksiyasi bor. I keyin ekrani 607, piksellarning soni 1440 x 3200. Bu degani ekranimiz full HD emas, HD emas, bu 4K emas, 2K bo'ladi. Ekrani nima desa bo'ladi? 120 Hz ishlaydi. 120 Hz pastda ham ishlamaydi. Bunda hozir kirib ko'rganimizda ekrani mana ko'rsanglar ham o'zingizlar ham Pavlam chenya turibdi. Bu 0 dan turib 120 Hz. Bu degani rasmlar pastga mutlaq yuborganingizda tezroq ishlaydi telefoningiz. Tezroq ishlayotgan ana ko'rinadi. Kontaktlarni yoki vizplarni pastga tushirsanglar yoki pastdan tepaga qilsanglar tezroq yuradi. I xohlagan nastroyka qo'yar ekansizlar, o'zingizlar 120 Hz, 90 Hz, 60 Hz. Bunda 120 Hz-da qo'yib qo'ysanglar, ko'proq zaryadkan telefon zaryadkasini ko'proq yeydi. 90 Hz-da o'rtacha, 60 Hz-da ekonomiy rejim bo'ladi. Pavlam chenyada o'zi xohlagan anaqada tempda ishlaydi. Protsessorga keladigan bo'lsak, protsessori Snapdragon 8 Gen 1 oxirgi protsessor Snapdragonni. ASUS'ga keladigan bo'lsak, 12 GHz. Video kartasi Adreno 730. Bu degani hozirga chiqayotgan yangi o'yinlarni, to есть Android telefonlarga chiqayotgan yangi o'yinlarni bemalol o'ynay olasizlar, visoki kachetlarda bemalol o'ynay olasizlar. Telefonimizning ASUS'i 12 12 ga, xotirasi, ichki xotirasi 256 TB. Bunga keyin qo'shimcha microSD qo'ya olasizlar. O'zini stroyni pamyati, sistemadan oladigan pamyati 26 GB, sistemani ablochkani o'zi 26 GB, o'sha 256 TB xotiradan 26 GB yoq qoladi. Bu yomon emas, bu juda ham yaxshi. Boya aytib o'tib ketganimdek, nima desa bo'ladi, AMOLED ekranida. AMOLED ekranda har doim atpechatkani oldinga qo'yishyapti, IPS displeylarda atpechatkani oldinga qo'ya olmaydi. Faqatgina AMOLED ekranlarida qo'ya oladi. Ko'rgan bo'lsanglar, yoki hozirgi telefonlarda blokirovkani yoniga qo'yibdi, atpechatkani, yoki de telefon orqasiga qo'yishyapti. Oxirgi oldingi paytda, to есть bundan 4 yil, 5 yil oldin orqa qismiga qo'yishyapti telefonni. Keyin hozirgi payt kelib, IPS displeylarda yoniga qo'yib kelishyapti atpechatkani. AMOLED ekranlarida har doim atpechatka oldinda bo'ladi. Endi Android telefonlarida bo'ladi bu narsa. Mana hozir atpechatkam qo'yib ko'ramiz. Atpechatkasi qanaqa tezlikda ishlayotgan. Mana hozir o'rtoqlar qo'yamiz atpechatkasini. Uje qo'yildi o'rtoqlar atpechatkasi. Telefonni blokirovka qildi i mana atpechatkasi ko'rayotgan bo'lsanglar. Tez ochilyapti. Juda ham tez ochilyapti atpechatkasi. Juda ham tez. Juda ham tez ochilyapti. Nomiga qo'yib qo'ysanglar ochilyapti. Oldin bilsanglar nima desa bo'ladi? Bosib turishingiz kerak bo'lardi oldin. Hozirgi telefonlarda ekranlarni qo'yib ekran AMOLED ekranlarda qo'yilgan atpechatkalar tezroq ishlayapti. Oldin ham endi AMOLED ekranlarga qo'yib kelishgan, nima desa bo'ladi. Unaqa
rojlanmagan edi. Uni prashibkalarini amnamlini qilib, programmistlar nima desa bo'ladi. Qaytadan ashibkalarni ispravit qilgandan keyin, to'g'rilagandan keyin borib-borib yaxshi ishlaydigan qilib qo'yishdi. Lekin hozirgi paytga kelib, juda ham tez ishlayotgan, ko'rayotgan bo'lsak, bittada ochib tashlayapti telefonni. Atpechatkasi juda ham yoqdi menga, to'g'risini aytsam, juda ham tez ishlayapti atpechatkasi. Ekran razrashenasini har xil qilib qo'ysanglar bo'lar ekan, ikki xil funksiyada qo'yib qo'ysanglar bo'lar ekan. Bittasi Full HD Plus, bittasi 2K qo'yib qo'ysangiz bo'lar ekan. 2K ni yoqib qo'yib turibman, batareykani ekonom qilsangiz bo'lar ekan. Shunaqa funksiyasi bor ekan. Xohlasangiz Full HD da, Full HD Plus da, xohlasangiz 2K da. Bunda farqi nimada bo'ladi? Rasmni olganingizda ekranni ishlatayotganingizda farqi bo'lmaydiki, u narsa katta ahamiyatga ega bo'lmaydi. Faqatgina bilinadigan narsasi, misol uchun rasmga olsanglar, rasmga olganingizda o'sha yaqinlashtirgan saringizlar kattasi yo'qolmaydi. 2K ga qo'yib qo'ysanglar, Full HD Plus ga qo'yib qo'ysanglar, sifati sal yo'qoladi. 2K ga qo'yib qo'ysanglar, sifati yo'qolmaydi. Yanada tinimroq, sifatliroq ko'rsatadi olgan rasmlaringiz. Sistemaning obloshkasiga keladigan bo'lsak, Android 12 sistemada ishlaydi. MIUI 13-chi versiya, qo'limda telefon global versiya. Maslahat beraman, har doim global versiyalar olinglar. Global versiyada hozirgi paytda Perfectum sim kartalar ham tushyapti. Nimasi bo'ladi? Hozirgi MIUI 13 da o'zi oldingi MIUI 9, 10 lada ashibkalari juda ham ko'p desa ham bo'lmasdi-yu, lekin bor edi. Borib-borib razrabochiklar sekin-sekin shu MIUI obloshkani yaxshi qilib, mana hozirgi paytga kelib, mana hozir MIUI 13 kelgan bo'lsa, MIUI 13 da ham juda ham tez ishlayapti. Bilasizlarmi, MIUI 13 menga nimasi yoqadiki, MIUI 13 tizimasi yoqadigan tarafi menyusi xuddi kabi nima desa bo'ladi, iPhone'ga o'xshaydi. Faqatgina главный menyuning o'zi, ustunovka qilgan programmalarning o'zi rabochiy stolga tushiradi. Alohida menyuga tepadan kirib o'tirmaysizlar. Shunisi yaxshi. MIUI 13 obloshkasida One UI Samsung obloshkasi, iOS iPhone obloshkasidan hammasini, telefonlarning hamma obloshkasini bitta qilib, nima desa bo'ladi, sig'im qilib yig'ib qo'ygan MIUI obloshkasi. Men ahamiyat bersanglar, men tepadan o'ng tomondan tushirsanglar, mana mana o'ng tomondan tushirsanglar telefonni, mana panelni, mana o'ng tomondan tushirsanglar panel zadachalar chiqib kelyapti, xuddi iPhone ga o'xshaydi. Fonariklarni yoqsangiz bo'ladi, misol uchun internetni, Wi-Fi larni bezuk rejim qilib qo'ysangiz bo'ladi. Endi hamma narsasi bor, xuddi nima desa bo'ladi, iPhone'ni hozirgi iOS 15 tizimasi oxirgi versiyasi bo'lsa, xuddi shunaqa qilib qo'ygan. Chap tomondan tushirsanglar, urdimlaydi. iPhone ham xuddi shunaqa. Nima desa bo'ladi? Bu hamma obloshkalardan yig'ilgan, savremenni yig'ilgan, to'g'risi menga juda ham yoqadi shu MIUI tizimasi. Abo'ylarni ham chiroyli abo'ylar, har xil abo'ylar qo'ysangiz bo'ladi. Живой abo'ylarni menimcha alohida uni skachka qilsangiz bo'lsa kerak. Yo'q, bor ekan meni. Skachka qilib, zagruzka qilib turibman, qo'ysangiz bo'lar ekan. Mana hozir zagruzka qilamiz. Yerni qo'yamiz, zemlani qo'yamiz, yerni, yer sharini oz ko'raylik. Bu faqatgina flagman telefonlarda живой обой qo'ysangiz bo'ladi. Xiaomi telefonlarda, flagmanski telefonlarda Mi, Xiaomi 11, Xiaomi 12 Pro larda, undan oldingi Xiaomi flagman telefonlarda qo'ysangiz bo'ladi. Budjetli variantida qo'yamiz, chunki budjetli variantda ko'p narsani siqib tashlagan bo'ladi. Ну, budjetli variant ham hozirgi paytda juda ham top reytingda ketyapti. Например, nima desa bo'ladi? Redmi Note 11 Pro ham hozir bozorda juda ham ko'p sotiladi desa ham bo'ladi. Hozir meni skachka qilib bo'ldi abo'yimizni. Xohlaganimizdan tanlab olsak bo'lar ekan ichidan. Mana har xil jibo abo'ylarni. Hozir biz mana birinchisini tanlaymiz. Mana birinchisini tanladi u.
mana hozir ko'rayotgan bo'lsiz, jiboy aboy, telefon o'zi menyudan chapdan o'ngga yurg'izganingizda o'z aboy sekin yuryapti. Xuddi iPhone'ga o'xshab, iOS sistemaga o'xshab, mana telefonni blokirovka etdik-ku, mana ko'rayotgan bo'lsiz, yer shari aylanmoqda jiboy aboy. Mana atpichatga qo'yamiz, mana yer shariga kirib turib, qanaqadir interesni, qiziq juda ham, menga ham juda yoqdi bu funksiyasi. O'rtoqla yana asosiy narsasiga to'xtalamiz, bu kamerasiga to'xtalamiz. Kamerasini ko'rayotgan bo'lsangiz, 3 ta kamera. Ko'rib turganingiz, birinchi kamera standart kamera 50 megapiksel, Sony'nin kamerasi IMX 707. İkincisi Shirokugo'ni, ulam 50 megapiksel. Bu Samsung'un kamerası qo'yilgan. Pastiga 3-chi kameramiz teleobyektiv, ulam 50 megapiksel. Samsung'un kamerası qo'yilgan. Bu kameralarni ko'rsanglar, rasmlarini, videolarini sizlarga kechqurungi va ertalabki videolarni, rasmlarini sizlarga ko'rsatamiz. Hozir Xiaomi 12 Pro telefonimizda 4K 60 ta kadrda olamiz. Svetlarini mana bilayotgan bo'lsangiz, stabadi svetlarni ham, daraxtga tushayotgan svetlarni ham, osmon ranglarini ham ochib tashlamayapti. Bor svetni estetikni svetda ko'rsatib beryapti. Hech qanaqa ani bo'yab tashlamayapti mana osmon rangi qanaqa bo'lsa bazı an ko'rib turgan nuqtali yulduzlarni ham soch ko'rsatib beryapti de. Bu nimadan dalolat beradi? Bu dalolat berishi bu anaqa de. Nima desa bo'ladi? Oli farqini ko'rsatadi. Sifati juda ham yuqori darajada bo'lganligi uchun shu narsani ko'rsata oladi. Ranglarni ochib tashlamayapti. Juda ham bor svetni ko'rsatib beryapti. Stalba deyman, chiroqni bunday ahamiyat beringlar, mana turibdi stalba chiroq. Daraxtga tushayotgan sveti bor svetni ko'rsatib beryapti. Bo'yab tashlamayapti. Ochib tashlamayapti kadrdan. Bor svetni ko'rsatib beryapti. Bu juda ham zo'r, sifati dahshat. Kechqurunga hali ertalabki yana ko'rsatamiz. Bundan keyingi kadrlarda. Lekin kechqurungi mana tungi bo'yotgan 4K 60 ta kadrda juda ham sifatli. Juda ham sifatli. Oldi kamerasi keladigan bo'lsa ham, oldi kamerasi Full HD 60 ta kadr. Ya'ni sifatli. Material bo'lachida 4K 60 ta kadr. Kamera planda. Bilayotgan bo'lsanglar, ranglar ham chotki-chotki ko'rsatyapti. Ekraniga, shishasiga, orqasiga anaqa qiladigan ahamiyat beradigan bo'lsak, usti ekrani oynasi Gorilla Glass Victus juda ham mustahkam, uncha-unchaga qaralmaydi. Cho'nchangiz misol uchun kalitlar bilan telefonni savorsangiz, nima desa bo'ladi. Endi qaralib ketmaydi demoqchiman. Endi o'zida ba'zi telefonning plyonkasi bo'ladi. Plyonkasini olib turib ham ishlatsangiz ham
kalitli bilan birga solsangiz cho'nchiga yoki de telefonni xuddi anu qanaqadir g'adir-budur stullarga qo'ysiz ham, shu telefonda chiqalab o'ynatayotganingizda uni qirilmaydi telefon ekrani. Munchunchiga yon tomoni metal orqasini to'rsi plastikam deya olmayman. Metal ham deya olmayman, to'g'risi, lekin taqillatib o'tganimda temirga ham o'xshayapti. Plastmassaga ham o'xshayapti, lekin materiali vashim juda ham yo'q. Men to'g'risi hali bunaqa telefon orqasini hali ishlatib ko'rmagan, ushaganimda uni qo'li mazza qilmagan. Juda ham yumshoq material. Buni sistemasida protsessorining ichida axlajdeyni qo'yilgan. Evette mani to'g'risi bo'ladi. Redmi Note 8 Pro telefonim bo'lardi. O'shaning ichiga axlajdeyni bo'lardi. U axlajdeyni qattiqroq uy telefonga nagruzka tushsa, telefon qizib ketmasin. Например, nima desa bo'ladi? Hozirgi paytda ommabop o'yinlar ko'payib ketgan. PUBG deysizmi, Asphalt 9 deysizmi, World of Tanks deysizmi? Qolchi telefon o'sha o'yinga kirganingizda telefon maksimal darajada video kartasi, operatsiyasi, protsessor maksimal darajada ishlaydi. O'shanda telefon qizib ketmaydi. Qizib ketmaydi. Ichida axlajdeynasi qo'yilgan buni. Kanalimizga obuna, like, comment yozishingizdan esingizdan chiqmasin. Biz uchun bu narsa juda ham muhim. Bizga juda ham kerakli. Sizlarni har bitta har bitta obzorimizda qo'yotgan telefonimizdan unboxing qo'yotganimizda texnikiy xarakteristikalarni aytayotganimizda har bitta shaxsiy fikringlar, o'tsifinglar bizga juda ham muhim. Like, podpiska bosish esingizdan chiqmasin. Bizga juda ham katta yordam bergan bo'lasizlar shu tarafdan. Biz yanada ko'proq telefon sizlar xohlagan telefoninglarni unboxing qilib, xarakteristikalarini ko'rsatib boraveramiz. Telefonimizdan kolonkasiga keladigan bo'lsa, kolonkasi tepada, i pastda. Kolonkasi ko'rgan bo'lsanglar, ikkita ko'rinmoqda kolonka, lekin uning ichiga to'rtta kolonka qo'yilgan. Dunyo bo'yicha hozirga chiqayotgan telefonlarda to'rtta kolonka qo'yilmayapti o'rtoqlar. Korobkasida ahamiyat bergan bo'lsanglar, Harman Kardon tomonidan ishlab chiqarilgan qo'yilgan kolonkalar. Bu firma faqatgina kolonkalar ishlab chiqariladi. Juda ham sifatli. Dolby Atmos poddeshka qiladi bu telefon. I Hi-Res poddeshka qiladi. Hi-Res bu bilsangiz, sifatliroq WAV formatda sifatliroq musiqa eshitasiz. Juda ham kilobits, juda ham baland musiqalar eshitasiz, sifatliroq musiqa eshitasiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, Harman Kardon tomonidan qo'yilgan kolonka, buni ichida 4ta, har bitta tomonidan 2tadan kolonka qo'yilgan, lekin ko'zingizga 2ta ko'rinayotgandir. Nu ichida 4ta kolonka, xohlasangiz mana eshitib ko'ramiz. Hurmatli obunachilar, eshitayotgan bo'lsangiz juda ham baland. Hurmatli obunachilar, eshitayotgan bo'lsangiz sizlar ham bunaqa baland chiqazmayapti-yu, lekin juda ham sifatli chiqazyapti. Kolonkasi haqiqatdan sifatli chiqazardi. Lekin menga juda ham yoqdi kolonkasi, to'g'risi o'rtoqlar. Hurmatli obunachilar, boya aytganimizdek, zaryadka qiladiganini sizlarga ko'rsatamiz. Zaryadka qiladiganini alohida nima desa bo'ladi, qancha vaqt oladi, shu 120 vatt deb aytib ketdi. Shuni vaqt soat keldi. Yo'q, korobkasini ochamiz. Qayta bilayotgan bo'lsanglar, hozir yangi chiqayotgan telefonlarda bir yog'i Type-C, bu yog'i ham Type-C bo'ldi, lekin bunda USB, bu yog'i Type-C bo'ldi. Ey, mana o'rtoqlar, boya ko'rsatganimdek 120 vattli zaryadkamiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, 120 vatt. Buni 18 minutda to'ladi deyishdi. Shu 18 minutda haqiqatdan to'larmikan degan o'shani test o'tkazib ko'ramiz sizlar bilan birgalikda. Ko'rayotgan bo'lsanglar, zaryadkamiz hozir 12%.
Hozir bitta 120 wattni qo'ysangiz, birdaniga 120 watt bermasak ham uskareni, uning uchun sizda nastroyka kirib turib, pastga tushganingizda batareya degan joyi bor. Batareya joyi kirib turib, tepada yana o'ng tomoningizda batareya degan joyi bor. O'shani kirganingizda i uskareni zaryadga chiqadi. Uskareni zaryadga kirib turib, uskareni uskareni zaryadga degan joyini yoqib qo'yasizlar. O'shandan keyin 120 wattli zaryad o'zinikida qo'ysanglar, o'shanda 120 watt berar ekan. Agarda o'chuv bo'lsa 50 watt berar ekan. Mana hozir biz yoqib qo'ydik. Ko'zingizni oldingizda shu narsani tekshirib ko'ramiz. Haqiqatdan shunaqami? Chunki men ham hozir birinchi marta tekshirib ko'rishim to'g'risi. Hozir mana zaryadkimiz, zaryadimiz 11% qoldi. Dam olib chiqib ketamiz. Telefonni blokovka qo'yamiz. Galopkani ye tıkamız 100 bini keliyle. Ben de yeni kuramızı hala uzumuzdan tekşirip kurganımızı hangi yaptım sen değil mi? Ben de kuzilen olduğuyla da uzumuzdan tekşirip kuramızı doğrusu ben hala uzumuzdan hala bundan sen tekşirip kurmadı sıra bilen bir geliyle hani tekşirip kuramız keliyle. Birinchi galovkani tiqib olamiz pilotga. Tiqdi mana. Va telefonni kabelini mana qo'ydi. Max bo'ldi. 55 wattdan uji ko'tarilib ketadi. Hozir mana 11%, 12% dan hisoblasak sekundomerga kirdi. Hozir skor zaryadga 12% bistrey zaryadga beryapti. Men startni bosmoqdim. Ko'zingizlarni oldingizda mana hozir tekshirib ko'ramiz. Telefon zaryadga qo'yib qo'ydi. Sekundomer ketdi. Qani 18 minutda qani zaryadkamizni necha foizgacha, balki 100%gacha, balki 95%gacha, balki to'la qani shuni birgalikda ko'ramiz. Hurmatli obunachilar, hozir juda mana 6 minut bo'ldi. Zaryadkamizni ko'ramiz. Zaryadkamiz uji 40% bo'ldi o'rtoqlar. 6 minut ichida uji 40%. 12% dan hisoblasak, qachti 41 uji 41 ga qarab ketyapti. Vabshe dahshat, uji 6 minut bo'ldi, uji 41% zaryadkamiz. Mana kutamiz. Hurmatli obunachilar. Hozir 20 sekund qoldi 18 minutga. Hozir telefonni yoqmay turamiz. Qaray 18 minut bo'lganda, ro'nda bo'lganda yoqib ko'ramiz, necha foiz bo'lganini. Balki 100% bo'lgan bo'ladi, yoki 90% bo'ladi. Lekin oxirgacha boramiz zaryadkan. Qani necha foizgacha, necha daqiqada, necha foizgacha to'ladi maksimal darajada. 18 bo'ldi. Yoqdik telefonni. Zaryadga o'rtoqlar 90%. Zaryadga 90%. Bo'ldi zaryadga o'rtoqlar.
Aretkesi, hazır sal korumayetkarlığı 90% buldu. Yani 10% kaldı ortalar. Yetib olishiga hali ham to'lyapti. Uje 19 minutga qarab ketyapti. Balkim 20 daqiqadami, balkim 22 daqiqadami 100% bo'lsa kerak, lekin 18 daqiqada zaryadkamiz 100% bo'lmadi, lekin 90%. Lekin bu yomon natija emas, bu juda ham a'lo natija desa bo'ladi, zo'r natija desa bo'ladi. Bo'l. Ta'kota. Hurmatli obunachilar, stop bosamiz. 22 daqiqada telefonimizdan zaryadkadan chiqazamiz. Uje zaryadkasi to'lib bo'ldi. Telefonimizni ochamiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, zaryadkasi 100%. Endi sal ko'rinmayotganligi sabab batareyani o'ziga kiramiz. 100% polnosti zaryajen. Telefon uje zaryadkasi 100% bo'ldi. 22 daqiqada o'rtoqlar, 22 daqiqada 22 minutda zaryadkamiz 100%. Bu bunaqasini hali to'g'risi ko'rmaganman. Bunaqasini hali umuman ko'rmaganman to'g'risi. Daje bundan oldingi 65 wattli, 33 wattli telefonlarda ham hali bunaqasini ko'rmaganman. 22 daqiqada telefon 11% dan to'g'ri qo'ydi, 11% dan. Premierni oladigan bo'lsak, mayli 11% emas, 1% dan qo'yganimizda ham premierni 24 daqiqada 100% bo'ladi. Lekin 11% dan zaryadkamizdan qo'yganimiz, zaryadka qilgan qo'yganimizda 22 daqiqada 100% to'lyapti. Bu juda ham zo'r natija. Hurmatli obunachilar, hozir ko'rganingizdek, videoda Mi kompaniyasini o'zi 18 daqiqada 100% to'ladi deb aytishgan. Nu bize 11% dan qo'ydi, ko'rgan bo'lsanglar o'zingizlar ham 11% da zaryadka qo'yganimizda 120 wattlik o'zini zaryadkasini ishlatganimizda qo'yganimizda i o'sha qo'ymasimdan oldin qaysi funksiyani yoqishimni sizlarga ko'rsatdim. 22 daqiqada 100% to'ldi. 11% dan qo'yganimiz 22 daqiqada. Bu juda ham zo'r natija. Hali nima desam, to'g'risini aytaman, hali bunaqasini hali ko'rmaganman. Juda ham zo'r. Yaxshi tarafi nimadaki, haqqatdan shoshayotgan paytingizda, yaxshi tarafi nimadaki, haqqatdan shoshayotgan paytingizda 22 daqiqa, uzoq 25 daqiqa telefoningizni zaryadkaga vaqtga ajratdingiz, uje zaryadka 100% bo'ladi, telefonning zaryadkasi bemalol bir kunga yetadi. Agarda kamroq o'yin o'ynab, kamroq internetda o'tirsanglar, bemalol bir kunga yetadi zaryadkasi. Tasavvur qiling, 22 soat, 23 soat, 23 minut tasavvur qiling, 23 minut, 24 minutda uzoq 25 minutda 100% zaryadka to'lyapti. Bu hali hech qaysi telefonda men bu narsani ko'rmaganman. Avzusi 12 yildan, yana bir narsasini ko'rib qoldim. Betda razrashenie nastroyka kirgan joyimizda betda nima desa bo'ladi? Razrashenie degan panel degan joy bor ekan. Razrashenie panelga kirsanglar, yana sizlarga azuliga, azuga 3 giga yana qo'shib beradigan funksiyasi bor ekan. Men hozir buni o'chirib qo'ysam, telefonim peyzajga tushib ketadi. Tasavvur qiling, 15 giga bilmasam, hozirgi paytda 8 giga optimalni o'yin o'ynashingizga ham, internet o'tirishingizga ham, misol uchun YouTube'da qanaqadir video roliklar ko'rishingizga ham, qanaqadir roliklar montaj qilishingizga ham bemalol 8 giga ortib qolyapti. Bu o'zida, hozir stroyimizning o'zida 12 giga, yana qo'shimchasiga ichki xotiradan 3 giga olib tashlab turib, 3 giga azuga qo'shib beryapti. Bu juda ham zo'r natija. Menga juda ham yoqdi. Yana bitta narsa aytaman, hozir bolalar menga aytdiki, aziz aka, davay shu telefonda PUBG Mobile tekshirib ko'ringlar deyishdi. iPhone telefonlarni bilsanglar, 90 FPS ochadi, iPhone 12 Pro, iPhone 13 Pro Max'larda, 13 versiyalarida
90 FPS açadı. Azıcık davay şu PUBG Mobile tekrar koruyulu. İrmasına şu oyunu yazdım. To ist ma uzun bunaq oynamayman. Bu oyunaq oyunlarni telefonda kiramiz PUBG Mobile'ga. Nu PUBG Mobile'da ko'p kartalarni to'richnasida ko'p kartalarni skachat qilmaganmiz chunki unga unaqa vaqtimiz yetmaydi. PUBG Mobile'ga kirdi. Загрузкасы тез, бирок жүдә тезрак загрузкасы. Менә хәзер кергән булса, инде бу үзем аккаунт эмас, шерикларым аккаунты, аккаунтын беришди. Менгә менә настройкага кирде. И көпре, көп игроклы, көп PUBG игроклары көп графикка ахәмият бирәде. Менә хәзер ультрага куйсам булады, 4K-га и плавныйга куйсам булады. İl plavna degan joyida mana o'rtoqli 90 FPS bor. Bolalar hayron qoldi, hozir ham ko'rib ham 90 FPS bor ekan. Bunda farqi nimada? O'yin tezroq harakat qilasiz, 90 FPSda tezroq harakat ko'rinadi i avtomatlaringizni nima desa bo'ladi? Perezaryadga qo'yotganingizda tezroq perezaryadga qiladi deyshtir bolalar. Mana hozir ham sinab ko'ramiz. 90 FPS da ochyapti o'rtoqlar. Bu narsani Android telefonlarda, hamma telefonlarda ham ko'rmaganman, to'g'ris. Mana 90 FPS ga qo'ydi. Mana o'rtoqlar o'yinni qurib olmoqda. Kolonkalari ham sifatli chiqazyapti. Boy aytib o'tib ketganimdek, kolonkalari ham sifatli chiqazyapti juda ham. Balanamaz, pasamaz, nu odamga qanaqadir yoqadigan darajada chiqazyapti. Hozir shu nastroykasi sal mana qiyinligida. Qatta nastroykasi Abdurahim. Team match, let's go. Saqlaydi. Naqish kech. Mana naqasini aytamiz. Mannasini aytamiz. Bilmaymiz. First point for the red team. O'rtoqlar bo'ldi, nastroykasini hozir sheriklarim to'g'ri berishdi. Hozir o'yinimiz 90 FPS da o'rtoqlar tanjini. Juda ham plavni kadr, plavni kadr. Judayam ani qotmasdan plavni yuryapti kadrlar bemalol. Qatib bo'lmasda o'ynash unaqa bilmayman PUBG Mobile'da. O'zida PUBG Mobile'ni ko'rsatib bering shu telefoningizda juda ham maqtadi deganligi uchun ko'rsatyapmiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz mana kadrlar ham unaqa qotmasdan bemalol telefon nima desa bo'ladi. Maksimal darajada ishlamayapti PUBG'ni ishlatish uchun maksimal darajada ishlamayapti. Bemalol yengil ko'taryapti desa ham bo'ladi bu o'yin. İyi yaxshi tarafi nimadaki, ertaga PUBG Mobile obnovleniyasi chiqazgandan keyin har bir obnovleniyasida qanaqadir ulushchenie bo'ladi o'yinni bilsanglar, o'sha ulushchenie'da o'yin hajmi ham i nima desa bo'ladi, sistemini tribunasi ham ko'tarilib boriladi, lekin bu telefonni bemalol qo'rqmasdan kamida 2-3 yil bemalol o'yna olasiz, qo'rqmasdan. Ha deb telefonni alishtiraverasiz. Lekin juda ham endi xafa bo'lmaysiz, o'ynashni unaqa bilmayman PUBG Mobile'da. Problema ham o'zini davlanasi qilib qo'ydi. Mana hozir nastroykaga kirsam, grafikaga kirsangiz, mana plavnada 90 FPS da o'ynayapsiz. Ultraga qo'ysangiz ham, ultrani ham faqat kim o'ynab turgan holatda ultraga qo'ya olasiz. Chunki undan oldingi o'yin kirmasidan ultraga kirib ko'rdim, o'zingizlar ko'rdinglar. Sahnani chiqib ketsam bo'lardi, prosta 90 FPS ko'p telefonlarda yo'qligi uchun 90 FPS sizlar uchun shu narsani tekshirib ko'rdim. O'sha Xiaomi 12 Pro telefonimizda. Lekin bu telefonda bemalol 2-3 yil PUBG Mobile bemalol indamasdan o'ynay olasiz. Qo'rqmasdan.
telefonum qotadi yoki da telefonim qizib ketadi degan narsa ham yo'q. Chunki buning ichida shunaqa narsa qo'yilganki, axlajdagini qo'yilgan, o'zini o'zi sovutib turadi, bir xil temperaturada telefonni temperaturasini ushlab turadi, qizib ketmaydi. 2-3 soat o'ynasangiz bemalol telefon qizib ketmaydi. Bir xil temperaturada ushlab turadi telefoningizni. Bir xil telefonlarga o'xshab qizib ketib, telefoningiz terlab ketib, uje poliz nima desa bo'ladi, poliz terlagandan keyin uje ekranlar dog' bo'lishni boshlaydi. Keyin yoqimsiz bo'ladi, keyin kelib o'yin ochib ketishga majbur bo'lasiz. Yana bitta fishkasini sizlarga ko'rsatib ketaman. Bizani kanal, Technical kanali fishkalar bilan ajralib turadi boshqa kanallarga qaraganda. Biz bitta zo'r narsani ko'rsatamiz. Batareya degan joyida обратный беспроводной зарядка tarqatadigan shu narsasiga men qoyil qoldim. Bu narsa Samsung telefonlarida bor deb o'ylardim, chunki Samsung telefonni men o'zim ham ishlatganim uchun shu narsa bor edi. Galaxy S10, S20 va undan keyin chiqqan versiyalar bor edi. Bu narsani Xiaomi da haqiqatan quloq o'sha Bluetooth naushniklarni qo'yib qo'ysangiz bo'lar ekan, zaryadkaga orqa tomoniga zaryadka o'rnatar ekan. Beспроводной agar zaryadka oladigan bo'lsa telefoningizda, to'g'ri, naushnikni beспроводной naushnik oladigan bo'lsangiz, shu telefon orqasiga qo'yib qo'ysangiz, bo'ldi. Zaryad qiladigan qidir yurmaysizlar. O'sha telefonni o'zi zaryad tarqatadi naushnikka. Faqatgina naushnik emas, ham smart watchlarga ham, telefonga ham. Yaxshi tarafi bu limiti bor. Limit deganda qanaqa? Zaryadingiz 20% dan balam bo'lsa, beспроводной zaryadni tarqatadi boshqa iWatchga ham, telefonlarga ham, naushniklarga ham. Xolasiz, 60% qo'yib qo'yasiz, 60% dan balam bo'lganda keyin tarqatadi telefoningiz. Yo'kida minimal 20, mana hozir biz 20 qo'yib qo'ydik. Mana mana shu beспроводной zaryadkani galochkasini yoqib qo'yamiz. Yoqib qo'yganimizdan keyin bo'ldi bu. O'sha iWatch, beспроводной naushnik va beспроводной zaryadka oladigan telefonlarni shu orqasiga qo'ysangiz, nima desa bo'ladi? Zaryadka oladi. Mana hozir shu narsani sizlarning ko'zingizdan oldin sinab ko'ramiz. Yoqib qo'ydi funksiyasini telefon orqasiga o'g'irib qo'ydi. Bu telefonimiz Samsung Galaxy S21 FE telefonimiz. Bu telefonimiz ham zaryadka ham tarqatadi, ham beспроводной zaryadka ham oladi. Mana hozir telefonimizni qo'ydi. Mana o'rtoqlar, zaryadka yo'q telefon. Telefon Xiaomi 12 Pro telefonimiz, Galaxy S21 FE telefonimizga beспроводной zaryadka tarqatdi. Juda ham zo'r natija, juda ham zo'r, haqiqatan zo'r natija desa ham bo'ladi. Yana bitta narsa eslatib o'tib ketaman. 120 vattli zaryadka qilarganimizni ko'rdinglar. Bu beспроводной zaryadka ham oladi. Necha vatt deb qo'ysiz? 50 vatt oladi. 50 vatt beспроводной zaryadka oladi. 50 wattgacha o'sha beспроводной beradigan zaryadka qurilmalar hozir chiqib ketdi. Shunaqa gadjetlar chiqib ketdi, har xillar chiqib ketdi. 20 watt, 35 watt, 35 wattlari chiqib ketdi. O'sha 50 wattgacha bo'lganini 50 wattgacha qabul qiladi. Bu juda ham zo'r natija. Menga to'g'risi bu telefon juda ham menga yoqib qoldi. Xiaomi telefoni, 12 Pro telefon juda ham yoqdi. Minus tarafi yo'q, chunki nima desa bo'ladi? Xiaomi'larning ichida mana hozirgi paytda 12 Pro bo'lsa, oxirgi model hisoblasa, nima desa bo'ladi? Xiaomi'larning ichida legenda deb hisoblayman men bu telefonni. Men o'zimning shaxsiy fikrim, legenda deb hisoblayman. Har tomonlama a'lo darajada. Endi bitta anaqasi bor. Endi suvga ishlamaydi. Bu endi ko'pchilikni bab suvga tiqishga bab qo'rqadi. Falon pulli telefonni suvga tiqishga bab qo'rqadi. Oldingi telefonlarni bilsanglar, ani xuddi bor konsineringni yoqib yubor, telefoningda konsineri yoqib yubor, yoki televizori yoqib yubor, upravleniyni qo'yib yubor degan joylari o'sha telefonlar bo'lardi. Odam shunaqa qilib yuborardi, kimnidir
kansler pulini yo'qotib qo'ysa yoki televizor pulini yo'qotib qo'ysa, o'sha narsani pravlat bo'lardi. Kanaldan kanalga o'vardi yoki kansler gradusini o'zgartirardi. O'sha narsani Xiaomi yo'qotmadi. Men yo'qotdi deb o'ylardim, hali ham yo'qotmadi. 2 port funksiyasi bor ekan hali ham o'rtoqlar. Bu narsaga qoyil qolish kerak, haqiqatan zo'r. I bitta narsasini ko'rsatib ketaman. Mana hozir kameraga ko'rgan bo'lsangiz ham, kamerasi ham sal oldinroq bo'lib chiqqan. Buni telefonni tushib ketsa, birinchi o'chirda anaqa kameralarga shikast yetishi mumkin. Buni yo'lini qilganki, nimaga Xiaomi har doim bilsangiz, telefonlariga prozdachni chiqonini beradi, o'zi sovg'a tariqasida beradi har doim. Yani bunu hazır prazdaşın çiğolu takip kuramızda. Prazdaşın çiğolu cüdeyen mahkemuşuydu. Cüdeyen sıfatlı, uzun orijinal çiğolu, firmini çiğolu sembolü. Yani Allah'a da çiğolu satılmıştı. İyi, kurgan bu seyirli kamerasını yapıp durup da çiğolu oldu. Yani telefonuna koyan ile de uşa birinci bu çiğolu teyip attı. Kamerasını yapıp durup, kamerayı hiç kaynaklanıp bir yerine çüseyem, kamerayı şikayet yetmiydi. Lekin o'sha sal chiqol yopib turganligi sababli telefonim sal ko'tarilib turibdi. Bundanroq siz telefonni yani bu narsa o'rganib ketilgan hol. Xiaomi telefonining prozdachni chiqolidan misol ertaga sarg'ayib ketishi bor, boshqasi bor. Ertaga boshqa chiqol olaman desanglar, mana shu manzillarga murojaat qilsanglar, Case brendga murojaat qilsanglar, Xiaomi 12 Pro va boshqa Xiaomi telefonlariga, Apple telefonlariga yoki de Samsung telefonlariga bemalol chiqol topib berishadi, muammosiz. İyi telefonumuzdan narxiga keladigan bo'lsak, hozirgi paytda telefonumuzdan narxi 12 ga 256 talisi Xiaomi 12 Pro telefonimizda 970 dollar turibdi bozor narxida hozirgi paytda hozirgi kunda 970 dollar turibdi. 970 dollarga arzidimi degan savolga 100% arzidi bu telefon. Chunki har tomonlama zo'r. PUBG'ni 95 o'ynaydi. 5 provodli zaryad 50 watt oladi. Zaryadkasi 22 minutda to'ladi. 120 watt. Zaryad qiladigan o'zining ichida chiqadi. Alohida galofka ishdek sotib olmaysizlar. Chiqola chiqadi. 2 port funksiyasi bor. Hali dunyo bo'yicha 4 ta kolonkali telefon chiqazmagan. 4 ta kolonkali telefon chiqazdi. Kolonkalari sifatli. I kameralarga keladigan bo'lsak, kameralari ham juda ham zo'r sifatli darajada 4K 60 ta kadr oldi, ko'rdinglar o'zingizlar. Kamerada video zapsda kadrlar ham stabilni yuribdi. Unaqa strob bilan yurmayapti. O'zini stabilizatsiyalari bor. I alohida stabilizatsiya yo'qasiz. Ya'ni alohida pro versiyasini yo'qasiz. Kino effektlari bor ichida. Endi uni kino effektni sizlarga ko'rsata olmadim. Keyingi safar boshqa telefondan obzor qilganimizda xohlasa kino effektlarini ham ko'rsatamiz bu funksiyalarini. I bu telefonni 10 baldan necha bal berasiz deganda bu telefonga men 10 baldan 9 bal beraman. Uje bu maksimal ning nimasi bo'ladi. Uje hech qanaqasi anu yomon tarafi yo'q. Ba'zi atpechatkalari ham tez ishlayapti oldingi ekranlarida. Oldingi telefonlarda boshda atpechatkan ekranni qilganini bilgan bo'lsanglar, boya ta'kidlab o'tib ketdim bu narsa bo'yicha, atpechatka bo'yicha telefonning sistemasini, oblochkasini, ashkalarini, razrabochkalarini isprovet qilib o'rgandan borib sekin tezlashadigan atpechatka tezroq oladigan qap telefoningizni qo'lingizni barmog'ingiz izini tezroq nima desa bo'ladi. Tezroq qabul qilib, tezroq ochadigan qo'yishdi. Buni hozirgi paytda uchun muammo bo'lmayam qoldi. I yana plus tarafi super abuyi bor. I 3 giga operativ qo'sha olasiz, yana ichiga 15 giga bo'ladi. I ekrani pastani 120 Hz ishlamaydi. Shunda zo'r tarafi, xolasiz 120 Hz fonni yoqib o'tiradi. Xolasiz 90 Hz qilib qo'yasiz. Xolasiz 60 Hz qilib qo'yasiz. Xolasiz Pavlan chayni qilib qo'yasiz, o'zi xohlagancha ishlaydi. Ishlatganingizga qarab gersi bor ko'tarilib ketadi. Xuddi birinchi videomizda ta'kidlaganimizdek, iPhone 13 Pro ga o'xshab, o'sha xuddi anu galereyaga kirganingizdek yoki rasm yoki visflaga yoki sapshiniga kirganingizdek tepadan pastga yoki pastdan tepaga qilganingizda qattiqroq qilganingizda o'shanda tezroq ishlaydi. Pastani o'sha bitta gersda ishlamaydi. 0 dan turib o'sha 120 gacha ko'taradi. Ko'tariladi.
Xullas shunaqa gaplar, hurmatli obunachilar. Endi keyingi obzorimizni yoqqan bo'lsa, podpiska bosinglar, like bosinglar, kommentariy yozinglar. Sizlarni o'tsi fe'lib kommentariy yozganingizlar bizga ham juda katta ahamiyatga ega. Keyingi telefonimizda nima obzor telefon qilishimizni obzor qilishimizni xohlasanglar, o'sha kommentariyada yozib qoldiringlar. O'sha har bitta gapingiz biz uchun, kanalimiz uchun har bitta gapingiz inobatga olinadi. Bu Texnogol kanalida sizlar bilan aziz bo'ldi. Keyingi videolargacha ko'rishguncha.